Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Sizlar bilan Ibrohimjon Ismoilov. Bugungi videoyimiz yemxonadan bo'ladi, ya'ni parrandalar uchun har xil turdagi don oziqaviy moddalarini ko'rsatib o'tamiz. Mana bu yerda har xil yemlarimiz bor. Kelinglar, bu haqda to'liq ma'lumotlarni berib o'tamiz. Mana endi donlarga keladigan bo'lsak, hozirgi kunda donlarimiz, aka mana mana shu dondan boshlasak, aka ma'lumot berasiz ozgina bular haqida. Nech kundan bo'lyapti? 4 ming. Urug'li makkalarimiz 4000 so'mdan ekan. Optimiga qanchadan berasiz? Optimiga 3800 beraman. 3800 dan optim narxlarda olib ketsanglar bo'ladi. Albatta bu urug'likka foydalansanglar ham yaxshi makka ekan. Bularimizchi bularimiz. 4000 so'mga optim narxi 4,5 ming kilosi. Kilosi 4,5 ming so'm ekan bularni. Optim narxi 4000 so'mdan ekan. Mana do'stlar, buni afzalligi nimada? Afzali endi bu nari chiligi makka deyiladi. U o'ri olgan, nariga endi o'tga ekiladigan makka. Aha, bular chiligi makka ekan. Bular o'tga ekilsa bo'ladi. Bular ham shunaqa bo'lsa kerak, menimcha. Bular ham shundan ekan. Bunimiz nima, kepaymi? Nech puldan bo'lyapti bular? 3000 so'm kilosi 30 kilolik ekan, 82 ming. Ha, kilosi 3000 so'm ekan, qopi 30 kilolik ekan, 82 mingga to'g'ri keladi. Mana kepak, bu ham mana kepak. Sal farq qiladi. Bu nech pul? 2,5 ming so'm. 2,800 qazadiki aka. Bu qazadiki? Yo, nariga. Bu qazadikiga 2800 so'm aka mana. Farqi o'zingizlar solishtirib olasizlar. Xo'p, optimiga qanchadan qilib berasizlar kepaklarni? 62 ming aka qop. Qop 62 mingdan qilib berishar ekan, bemalol kelishinglar mumkin. Ma'lumot o'rnida aytamiz, bu do'konimiz joylashgan manzili Shahrixon shahri markazida Marokand kafesini yonisi. Marokand kafeni yonida joylashgan. Nomerlarni qo'yibmiz, bemalol qo'ng'iroqlar olib ketishinglar mumkin. Endi bu yerda mana tovuqlarning yemlari bular. Bu qanaqa bu? Navi. Brullerniki aka, u Samarqand 7000 so'm. Samarqandniki brullerda don ekan 7000 so'mdan. Bu nechinchi sorti? Finish, Star, qaysi? Bu finish, ha? Bu oxir ekan do'stlar. Nech pul? 7000 so'm. 7000 so'mdan. Bu chi aralashma? Aralashmamiz 6000 so'm. Aralashmamiz 6000 so'm ekan. Mana bu yerda bular nech pul? Juvari 5000 so'm aka. Juvari 5000. Optimi qanaqa bo'ladi bularni? Optimi 4800 beraman. 4800. Demak 200 so'm 300 so'm farqida optim qilib beraverasizlar. Bu ham mana bu rost aka. Bu rost ekan. O'rtachasi. O'rtacha. 7000 so'm aka. Samarqandniki 7000 so'm ekan. Mana uchi mana u. Bu ham rost aka. Qora juvarichi. Qora juvari 8000 aka. 8000 so'mda. Bu startmi bu? Bu start Marg'ilonniki 5000 so'm. Start Marg'ilonniki ekan, bu 5000 so'mdan. Endi ma'lumisi Samarqand start bo'lsa kerak bu. Bu nech pul? Bu ham 7000 dan ekan. Bu donimizchi? 4,5 so'm aka. Demak, optimiga 4000 so'm qilib beraman. 4000 qilib berishar ekan optim narxi. Buchi bu? Bular 7000 so'm. Bular 7000 so'm. Mana onimiz. Quyonni yema bu? Quyonni aka 4000 so'm. 4000 so'm. Mana uchi. 8000 karyada qushlar ekan. Rosa 5000 so'm. Kanareyka to'ti shunaqa qushlarga 8000 so'm. Bular esa 5000 so'mdan ekan. Optimiga qancha bu? Buna 7,5 ming beraman. 7,5 ming. Hop, bu yerda yana bitta donimiz qoldi. Mana bu donimiz. Buni nechi puldan qilyapsiz? 4,5 ming aka qushlar. 4,5 ming. Optimiga qancha? Optimiga 4000 so'm qilib beraman. 4000 so'm qilib berish bo'lar ekan. Bo'ldi, mana shu turdagi donlar bor hozir bu yerda. Mana do'stlar, hozir magazinni ham tashqi tomondan bir ko'rsatib o'tamiz. Agar keluvchi do'stlar bo'lsa, bemalol ko'rib holatini ko'rish mumkin. Adashmasdan kelib olib ketishlar mumkin. Albatta kanalimiz nomini aytsanglar, 10% chegirma ham qilib berishar ekan. Bemalol qo'ng'iroq qilib, batafsil ma'lumotlarni olishinglar ham mumkin. Demak do'stlar, bu video to'g'risida qanaqadir fikrlar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Biz albatta javob berib o'tishga harakat qilamiz. E'tiborlar uchun kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.